Yo'lda qoidabuzarlik sodir etilganda tegishli tartibda chora ko'rish yo'l patrul xizmati xodimining majburiyatidir. Ushbu majburiyatni bajarish chog'ida qoidani buzgan ayrim fuqarolar o'zaro muloqot jarayonida madaniyat chegarasidan o'tib, holatni yanada chigallashtirish maqsadida ziddiyatli vaziyatni yuzaga keltirishmoqda. Joriy yilning 31-mart kuni Chiroqchi tumani hududida yo'l patrul xizmati xodimi Hamidov tomonidan qoidani buzgan haydovchi boshqaruvidagi Nexia rusumli avtomobil to'xtatilganda, salonda bo'lgan yo'lovchi haydovchiga yo'lida davom etishini aytgan. O'ngga to'xtating. O'ngga oling. 70-50-70-70. Qoidalarni bila turib yo'lovchining gapiga kirgan haydovchi xodimning qonuniy talabini bajarmasdan harakatda davom etgan. Shundan so'ng oradan biroz muddat vaqt o'tib, bo'ysunmay harakatlangan haydovchi boshqaruvidagi avtomobilda bo'lgan yo'lovchi yo'l patrul xizmati xodimi Hamidovning yoniga kelib, Nexia avtomobilini nima sababdan to'xtatganligini so'ragan. Nima qildi o'zi? Nima qildi? Nima qildi? Nima qilgan o'zi bilan haydovchi? Nima qildi? Sizga nima aloqasi bor? Nima menga aloqasi yo'q? Sizga nima aloqasi? Nimaga aloqasi yo'q? Baqirmay gapiraver. Baqirsa nima qilasan? Bo'lmaymiz aka. Baqirsa nima qilasan? Baqirmay gapiring. Xodim haydovchining qoidabuzarligi bo'yicha 3-chi shaxsga batafsil axborot berishga majbur emasligini bildirganda, ushbu fuqaro turli noo'rin so'zlar bilan ziddiyatli vaziyatni yuzaga keltirgan. Holat bo'yicha yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan bildirgi orqali yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'iga ma'lum qilingan. To'plangan tegishli hujjatlar joriy yilning 8-aprel kuni jinoyat ishlari bo'yicha Chiroqchi tumani sudi tomonidan ko'rib chiqilib, Nexia rusumli avtomobil haydovchisining xatti-harakatida O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-moddasida ko'rsatilgan huquqbuzarlik alomati mavjud deb topilgan va unga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravar miqdorda jarima jazosi belgilangan. Shuningdek, ziddiyatli vaziyatni yuzaga keltirib jamoatchilikni o'ziga qaratishga uringan 1985-yilda tug'ilgan fuqaroning xatti-harakatida O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 va 195-moddalarida ko'rsatilgan huquqbuzarlik alomati mavjud deb topilib, unga nisbatan 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan. Tanishimni to'xtatdimdan keyin tanishimni mashinaga o'tirdim. O'tirdimdan keyin o'shadan keyin gey turdi, gey to'xtatdi yerda. Keyin geyga to'xtagan paytda men mashinani hayda dedim, haydattirayordim mashinani o'zim. Haydattirayotgandan keyin Shahristengiga bordim, Shahristengiga borib KAMAZga minib qaytib keldimda. Kip janjal qildim nimalar bilan, nima sal odamga achilib qilsalang bo'laydi degan maqsadda keluvdim, lekin o'xshamay qoldi. Janjal bo'lib ketdi. Uzr so'rayman. Barcha harakat qatnashchilaridan eng avvalo qoidalarga rioya qilishlarini, ayrim fuqarolardan esa haydovchi va yo'l patrul xizmati xodimining o'zaro muloqotiga 3-chi shaxs sifatida aralashib, inspektorlarning xizmat faoliyatiga xalaqit bermaslikni so'rab qolamiz.